Бүгінгі күнді Өзбекстан Республикасы ва Корея Республикасы ортасыдагі мұнасабатлар барча юналышларда рывожданы бормуқты. Мунтазам сиаси мулақатлар асасыда иқтадият, талым, сағлықны сақлаш, маданият кебі сақаларда қошмалай халар амалге ашырды епті. Өзбекстан Республикасы президенті Шавкет Мирзияевнің Корея Республикасыге давлат ташрифы стратегик шереклік ва серқыра хамкарликнің яңгі басқычына башла береді. Bugungi global jarayonlar barcha masalalarda puxta o'ylangan konstruktiv tashqi siyosatni talab qiladi. Buni O'zbekistonning xorijiy hamkorlar bilan munosabatlarni yanada rivojlantirish borasidagi bugungi amaliy sa'y-harakatlari yaqqol namoyon etmoqda. O'zbekiston va Koreya Respublikasini ko'p asrlik do'stlik rishtalari, madaniyat va an'analarimizdagi o'xshash jihatlar bog'lab turadi. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Moon Jae-inning siyosiy irodasi, yaqin do'stligi tufayli mamlakatlarimiz o'rtasidagi o'zaro manfaatli sheriklikning mustahkam poydevori yaratildi. 2019-yildan boshlab O'zbekiston va Janubiy Koreya o'rtasidagi munosabatlar alohida strategik sheriklik darajasiga ko'tarildi. O'tgan qisqa vaqt ichida siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy aloqalar faol rivojlanmoqda. Ana shu ishonch natijasida Koreya tomonining O'zbekistonga jalb qilgan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalari 7 milliard dollardan oshdi. Pandemiyaning murakkab sharoitiga qaramasdan o'zaro hamkorlik boshqa sohalarda ham tobora kengaymoqda. O'zbekiston yetakchisining aniq maqsadga qaratilgan pragmatik tashqi siyosati tufayli hamkor mamlakatlar bilan aloqalarda o'zbek xalqiga manfaat keltiradigan birorta ham masala nazardan chetda qolayotgani yo'q. Prezidentimizning Koreya Respublikasiga bu galgi tashrifdan ko'zlangan asosiy maqsad ham ikki tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirishdan iborat. Bugun mamlakatimiz rahbari ana shu muhim voqea davlat tashrifi bilan Koreya Respublikasiga keldi. Seul shahridagi aeroportda davlatimiz rahbarini tantanali kutib olish marosimi bo'ldi. Oliy martabali mehmon sharafiga faxriy qarovul saf tortdi. Artilleriyadan to'plar otildi. Samolyot oldida O'zbekiston yetakchisini Koreya Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari Hong Nam-ki va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari Seul shahrida o'zi uchun ajratilgan qarorgohga kuzatib qo'yildi. Tashrifning asosiy tadbirlari oliy darajadagi uchrashuv va muzokaralar ertaga 17 dekabr kuni bo'lib o'tadi. Ikki davlat yetakchilari, ular ishtirokidagi rasmiy delegatsiyalar muzokaralarida O'zbekiston-Koreya o'rtasidagi do'stlik, alohida strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash, ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish masalalari ko'rib chiqiladi. Davlatimiz rahbari shuningdek tashrif doirasida Koreya Milliy Assambleyasi rahbariyati, ushbu mamlakatning eng yirik kompaniya, bank moliya institutlari vakillari bilan uchrashuv o'tkazishi ham rejalashtirilgan. Tahlilchilar davlatimiz rahbarining ushbu tashrifi mamlakatlarimiz o'rtasidagi aloqalarni yanada yuqori bosqichga ko'tarishda muhim tarixiy qadam bo'lishini ta'kidlamoqdilar. Tafsilotlari bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz. Abduvali O'rozov, Zayniddin Rahimxo'jayev, Eldor Elmurodov O'zbekiston 24 telekanali uchun Janubiy Koreya poytaxti Seul shahridan maxsus tayyorlandi.